Mana galani ko'ryapsizlarmi, okalar? Man bilan mana yaqinroq ol. Rang nima deyapti, okalar? Raysentrдamiz. Shu kunlargacha xo'rozlarni qo'yyapman, bilmayman, 2-3 kunda sotilib ketyapti. Kimnikini qo'ysam, mana buni ham olinglar rangini. Bu zoti nima edi bularni? Koreya bilan nima, turk bilan Koreya chatishgan ekan, hammasi sotiladi. Mana bu yoqqa bitta chinga haydab olinglar bularni. Bular moyda chiqqan ekan, okalar. Yaqinroq olib, mana bularni jonivorlarni qara, bir biridan chiroyli. 40tadan oshiq, 50tacha bor ekan. Man nomerligini yozib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, okalar, kelishtirib qilib berishadi. San Telegram kanaling bormi? Ha, bor. Telegram kanalingni ham nima qilib qo'yaman, Telegram kanalida bemalol videolarni tashlab beradi, bu yog'ini gaplashaverasiz. Lekin mana bu yomoni, lekin mana buni ko'ringlar. Mana qaranglar, mana. Vop, vop, vop. Mana bu yaqinda xo'roz o'zi bo'lib ketmasam bo'ldi. Ma. O, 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 o. Ma. Mana buni tomosha qilinglar, mana buni. Стойка larni ko'ringlar, mana buni. Nima deyapti bu? Mana bularni qarab ko'z to'ymayapti-yu bularni. Qaysi birini tanlashni bilib bo'lmayapti-yu bularni. Bular 5 kilodan oshiq bo'lar ekan, moyda chiqqan ekan, okalar. Стойка ni qaranglar, mana buni.